Assalomu alaykum. Xormilar, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Kunlarni o'tishini qarasanglar-chi. Muborak ro'za, Ramazon oyini ham 6-chi kunini qarshilayapmiz birpasda. Bugun yakshanba. Chislo to'g'risida eslamadim. Hozir eslagimam kelmadi. Chisloni bilmayman, xullas. Sergeli moshina bozoridamiz, videolarni qo'yib borishga davom etamiz. Gazellarni so'raganlar ko'p bo'libdi kanalda. Keyin qo'yganimga ham bugun 34 kun bo'libdi gazelni. Bozorda aylanib chiqdim, bugun moshina ko'p, juda ham ne faqat gazel, hamma moshinadan ko'p. Stankiga moshinamizni olib kirish o'ziga qancha vaqtimiz ketib qoldi. Soatimiz ham 12 ga tortib qoldi. Xo'p, ko'p gapirish yo'q, ish ko'rsatamiz bo'lmasam. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Mana shunday qilsam, moshinaning nomeri ham tushmaydi. Egalarining nomerini ham bera olmayman. Umuman o'zi ularni gapirtira olmayman. Xullas, kalom etishlari bo'yicha moshina 2019-yil Gazel Next 9000 km yurgan, yep yangi salafan turibdi. 360 tali metan gaz baloni. Superi, navoruchini konsenerligi mana shunaqasi ekan. Xullas, 30000 so'rayaptilar. Bozor 25000 qilgan, bermaganlar. Buni yondi, xos. Mana mamnisi ham bor, egasi yo'q faqat. Amishi uxlovchi o'ta, sotilganmi deyman. Xo'p, bu moshinamiz ham shunaqa, nomerini ko'rsata olmayman, egalarining nomerini ham olmayman. To'g'risi yo'q deyotganlar uchun prosta ma'lumot o'rnida bo'lsin deyapman. 15-20 sekund vaqtingiz menimcha kerakli narsaga ishlatasiz. 2019-yil ekan, 80000 yurgan ekan gazi bilan. 14000 so'rayotgan ekanlar narxi. Marshrutgan. Hop, keyingi gazelimiz bu nima deydi buni otini o'g'il? Yuk furgon, ha. Nech pul bo'ldi? Narxi 5.5mi? Yili nechi? 2007-yil. Pravegi yo'q bo'lsa kerak. Sotka motor qanaqa? Plita. Ha, plita motor. Gazi bor. 3.65 tali. Gaz nechta tali bo'ladi? 4 tali. Ha, 4.60 tali. Leli talimi. Xullas, kalom. Narxi 5.5 dedingiz. Bozor narxi qimanim? 5000, 4.5 narxi. Ha, 4.5 minga berilmagan. Telefon nomeringiz? 97-761-05-18. Telefonlari 97-761-08-05-18. 05-18. Moshina mana mana shunaqa. Hozir ham uni ko'rsatib o'tdik. Tak. Moshinaning ichini ko'rsatgim kelmayapti. To'g'risi bir ikkita odam sal kaprizniroq. Mana ichidagi. Bo'ldi shu. Davom etamiz. Zimizi motor deyishar dedi. Mashin motor ekan-da, o'zi men turib yozig'idan bilib qoldim. Nima deysiz? Oldiroq. Mana boshdan oldiroq qolishadi. 5 metrlik bu, 520 bo'lsa kerak. Yillarini so'raymiz, eshitdinglar, moshinani olib turaylik yoki deyishyapti, shunga endi ozgina nari berib turamiz. Xolis. Tak, gaz balonlari bor ekan bu moshinada ham, 65 talidan 4ta bo'lsa kerak. Videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Hop, bo'ldi, oldiga orqaga qilib bo'ldi. Plus balonni ko'rib qoldim, yep yangi ekan, shuni ko'rsatib qo'yaylarmi? Oldilar hammi yoki to'rtta orqasi va yangi gaz balonini ko'rdim moshinada. 65 talimi? 4tami? 60 tali. 50 tali deganmi? 60 tali bitta o'g'anim dedi. Qarachi 520 ligi, ZMZ motor. 510. Ha, 510 bu? Aha. Yili nechi o'zi? Yili 2006. 2006-yil. Nimasi qoldi buni? Narxi nechmi? Probeg yo'q bo'lsa kerak. Ichini bitta ko'rsataman. Probeg ishlamaydi. Shu endi 6-chi uchinamiz. Okay, hammada ham shunaqa. 2006-yil moshina. Moshina rasxodlari yo'q, motor qadavoy dedim, boshqa dedim. Bormasgina o'tdi. Aytdim.
Şuna nar. Milki harajatlar var mı? Nar kanaka bala da okuyor mu? 9.5 mi? Nar 9.5 mi? Bazar uz nar kımanı mı çıkmış dersi bana? Nar kuvvetli. Yok şükür. Hala. Nakı yok şükür. Varen sıfat kılıyor. Şuna 9.5 mi? Başı. Geliştirin biraz da. Telefon numarız? 93'li 568 81 58. Bo'ldi aka. Rahmat kattakon. Xo'p, keyingi azelimizni mana shunaqa sotka motorligi, po-moyim, yili boshqacharoq bo'lsa-ki, orqasi ham boshqacha buni anu. Nima deydi buni? Tent emas, tegaruvchi. Bu tentdan ko'ra lekin ozgincha arzonroq yurar ekan. Men yaqinda aytmoqchi, og'aynim oldi. Yani bir gazel o'tgan videoni ko'rganlar bo'lsa so'radim, Next yaxshimi, yaxshimi dedim. Gazel mana bu taqasidan, eskichasidan oldi. 2013-yil 200 ming yurgan edi. Mana shu video qilgandim, shu videoni orasidan ko'rib olib tanlab oldim ham. 200 ming yurganini 12 ming ham oldi, 12700 ham oldi mashinani. Bilmayman, chota. Keyin xuddi shu momentda bitta bizda bitta gazel variant bor edi de. Hozir buni aytayotganimga sabab xuddi mana shunaqa 2017-yil mana shunaqa furgon emas, bort deydimi buni? Bort shunaqa edi. Nimasi orqasi garochi. Uni ham gazlari bor edi. Samarqandning mashinasi edi. Uni 13.5 ming deyotdi. De garochi bir 700 dollarmi rad qimmatiga 4 yil yangisini beryapti. Bilmayman, o'shani tanlab, o'shani oldi lekin. Mana bu narsani Buxoroda misol uchun 800 dollarga sotib olishar ekan. Mana orqasidagi tentni 1.5 ming dollarlarga sotib berar ekan-da. Shunaqa qo'shimcha qo'limdan kelgancha bilganimcha aytdim sizlarga ham. Ichini ko'rsatdim shekilli, adashmasam. Hozir so'rab o'ramiz buni ma'lumotini. Oka yil nechchi buni? 2013-yil probegi bor, yo'q, yo'q bo'lsa kerak. Yo'q, 219. Ha, 219 ming yurgan, yaxshi. Anaqa gazi bor ekan, metan 3-chi pakalini. 450 tali bo'lsa kerak bo'ladi ham. O'sha anaqa motor, sotka motor. Orqasi nechchilik? 420. 420lik. Shu nimasi? Narxi qoldi menchi? Motor qilingan 12.5. Motorlari qilingan, tayyor deyotdilar. 12500 ekan narxi. Bozor o'zi bu narx qilishmadimi aka? Abba, yana ketib qoldilar. Ash quylab yurish kerak, nima bor aka? Ichini ko'rsatdimmi menimcha aka? Men chalg'ib qolganman, to'g'risi ko'rsatmagan bo'lsam, deb yana bir marta ko'rsatdim. Mana gazelam bilan ikkipam bo'yim. Ikkita ekan, deznashdi. Qo'llarini yuvotdilar, gapga solaveramiz. Bunisi ham sizniki mi aka? Buni yil nechchi? 11. 2011 ha. 234 mi? 134. A yo, kamroq yurgan ekan, 134 mi yurgan ekan? Hamma narsasi radnoy ekan mana buni. Gazi bor bunda ham, 3-chi pakalini. Narxi nech bir buni? 12. Bu 12 mi? 12 mi? Bu ham 4 metrlikmi? Ha, 4. Anuni 12.5 dedingizmi hozir? 12.5. Ha, yili sal farqi bor edi. Telefon nomer kelasiga bitta berib yuboramiz. Telefoningiz nechi? 97 733 386. Telefonlari 97lik 733 73 86. Mana shu ikkita gazel okaniki ekan, bittasida kamam karonali, bunisida yo'q. Xullas, ko'rdinglar, e'tibor uchun rahmat, davom etamiz. Altta ham bor ekan, bir ikkita so'raymizmi? Xo'p, bo'lmasa keyingi gazelimizni 2013-yil ekan, o'sha sotka motordan, orqasi 4 metrlik, o'tirib yoki orqasi 4 metrlik. Mana mancha almashtirish kerak bo'lsa kerak, endi ko'rasizlar. Keyin nimasi, 4 ta gaz baloni bor bunda ham, shu 50 talikdan. Mana bitta kamera ham chiqib, quyosh sal xalaqib qo'yotgan bo'lishi mumkin. Noqulaylik uchun uzr so'rayman. Ichini ko'rsataman. Ichlari yengil ekan, lekin yaxshi. Sostenas ko'pchilikniki mana bunaqa joylar sinkitar ekan. Og'aym olgan gap sinyapti, endi shunaqa. Tak. Narxi bilan telefon nomer olamiz. Menimcha hammasini 700 sotkaligini, boshqasini. Anaqasi, narxi nech bir aka buni? 12. 12 mi? Bozor narxi mana? Yo'q. Narxi mana. Orqasi 4 metrlik. Bu savatga shunaqa chiqqanda bo'ladi. Tent pastda.
Ha, telefon nömeriniz? 99. Telefon telefonları 99 di. 409. 15 91. 91. Bo'ldi aka, rahmat. Sağ olun. O'sha gazelni egasi yo'q dedi. 2017-yil ekan, 15 yarim ming, 137 ming yurgan. Bir ikkita odamlar mashinasi yo'q deyishibdi. Odam nastroyasini, hafsalasini sindirib, mayli sinishiyor bizdi. O'xtiga gaplashib o'tdi odamlar. Bu gazel egasi yo'q ekan hozir, kutishayotgan ekan. Lekin qog'oz gaz qo'yibdi 2015-yil narxi 14 ming ekan. Xo'p, mashinadan shunday ko'rsatib, shunday e'tiboringmi ma'lumotini ruxsat oldim, xo'p dedilar. Yo'q, xo'p deydigan, bemalol deydigan, o'ziga chaqiradigan insonlar ham bor. Kimga qanaqa deydi o'zi? Kimlardir haydaydi, kimlardir chaqiradi. 2014-yil qancha yo'g'a probega? Bor, 389. 389 ming yurgan. Nimasi gazi bor? Sotka motor. Uning narxi nechchi bu? Narxi 1500. Yili netdimi 14-yil dedingiz? Orqasi mana tentli 4 metrli deb-ku. To'rlimi? 10 14 ming dedingizmi? Narxi 10.5 ming deyapsiz, uzr. Kallayman ko'pchilik bilan gaplashib. Narxi 10.5, bozor narxi qilishmadimi o'zi? Bilasiz deyishmadimi? Hamma har xil, 9 9.5 10 ming mana shunaqada. Telefon nomeringiz? 91. Telefonlari 91 li 788 75 75. Bo'ldi, rahmat. Kelganingiz xayrli bo'lsin. Savdoingiz o'ngidan kelsin, bola. Mashinani bitta ko'rsataman. Okay, yaxshi ekanlar, ana unaqa. Xullas qalam ko'ringlar, gazelda yomon emas, menimcha tezroq qilamiz. O'sha 12 minut bo'lib qoldi. Hamma gazellarni ko'rsatishlikni niyat qilganman, o'shaning uchun tez bo'lsa zo'r bo'lar menga. Yil necha ekan buni? 2014 probegi bor ekan-da shunda yo'qmi? Probegi bor. Probegi mami? 50 55 ming? Ha, yo'q, kam yurgan ekan-da. 2014 55 ming yurgan. Gazi bor. Bor gazi. Gazi bor 3-chi pakalini. Ha, propanmi? Ha, propani bor. Rossiyadan minib kelganda buni o'zrasi egasi. Ha, Rossiyadan minib kelingan. Ha. Narxi nechpil buni? 13 kami bor, Vikupga ham beriladi. Yaxshi aytdingiz. Anaqa. Nech pul berish kerak shunda boshiga? 6000. Boshiga 6000 bersa, qolganini 1-2 yilga 760 dollardan. 1 yilga 760 dollardan. 6000 dan kamroq pul bo'lsa ham berasizmi? Bu yaqin suruv yalaqasi ko'payib ketadi. Ha, tushunarli. Ata gaplashsa bo'ladi. Ha, tushunarli. Narxini o'zi tanin nech pul dedingiz buni hozir? 13 kami bor. Ha, 13000 naqd pulga kelishtirsa bo'ladi. Tushunarli. Telefon nomeringiz? Mashimi? Mashim. Ha, telefonlarni ko'rsatib qo'ya qolaman. Bu yerda menimcha ikkita nomer bor. Kelaveringlar. Mana 90li 370 0051 99li 3050 06 mashinani o'zini ko'rsatdimmi? Ko'rsatmadimmi? Menimcha mashina holati tepada koronasi yo'q, lekin mana tentli bu ham. Boyitgandek azbonim bor. Propan deyishdi bunda, aytmoqchi, propani bor. Propan qatida qo'yilgan, uni bilmayman lekin. 75 ekan, Surxondaryona mashinasi adashmasam. O'sha bilib qoldim mana, propan, lekin qattaligini cho'tib topa olmadim. Ну, ko'rasizlar, o'zingizlar qiziqasizlar. Javob keyingi gazelimiz 97-yil ekan. Endi shunga yarasha xohlasa narxi ham aytsalar kerak, hozir eshitamiz, necha pul qanaqaligini. Ha, xo'p, 97-yil. Bu gazelmi yo mashinadan qilinmagan? Zavodskoy. Zavodskoy nima yuk tashiydigan gazel, orqasi necha metr? 320. 320ligi. Gazi bor. 4 ta gaz baloni. 4 ta gaz baloni bor. U aniq motori qanaqa? 10 10 motor deylarga, hozir ko'rsataman motorni. 10 motor, narxi necha pul? Narxini 6000 so'ralyapti. Bozor narxi mana nima o'zi, bu narsa ishmadimi? Yo'q. Telefon nomeringiz, mashinani ko'rsatib bo'ldi, motorni ham походу ko'rsatamiz. Mana 10 motor deganlari mana shunaqa ekan. Nomerlari mana 99li 852 5770 97-yilda yozilgan. Menimcha hamma yog'ini ko'rsatdim, metan nanolari, insta akkumulyator, ukrainskiy. Ko'rib ko'rsatdim. E'tibor uchun rahmat, davom etamiz.
Benim çeygeler yoktu mesela gerek. 244 milyon. Bir ruhsat olmadı lakin. Köpekken bile de ben miyem, margen miyem, adaşmasam, biyem. Biyem. He, bu da hem de uzun rakı mıyım var? O adı salonu var bunu. Yeşçi hazı kırk koyarız. O da, ya o yandan bir talakadı video koyarıyım. Sileki gazetinin eksik kızı mı? Eğer kızı olsa, hem de küçükine bir salonu var. Şetkere bir nakna olanı kızı kıp çıkarız. Benim için can dişse gereği, bilmedim. Rekleme gereği. Tadbirkor insan yo'q demaydi menimcha. Xo'p, bo'lsa bu yer tarafga qarab ketdi. Sotilibdi-da bo'lsa, to'g'rimi? Yo'q, endi hozir bittasi ko'rilib dedi, gaplashamiz-da. Nechinchi yil o'zi? 7. 2007 mi? Ha, 2007-yil 9.5 mingga sotaman desin. Yo'q, yo'q, 9.5 dedim, hozir gaplashamiz, o'ketdi. Ha. Hali anaqa qilmadi. Tayyorli javob bo'lmadi. Bo'ldi, bo'ldi, o'ke, bozoringizni bersin. Rahmat, o'ke. Sog' bo'ling. Bir 5-inchi odam bo'lsa kerak mana shu yo'q deyaptilar, bilmayman nimagadir bugun. Ani bitta salat bor bilsanglar, Murskoy kapriz degan. O'sha salatdan yeb chiqishgan archi ko'p insonlar bo'lgan. Hop, keng gazelimiz 2014-yil. 50 Namanganniki ekan-da. Ha, gap yo'q. 2014 bo'lsa necha qancha yurgan aka bor bu probega? 28 ming yurgan? 228 ming yurgan. Gaz baloni bor, 4 ta bo'lsa kerak. 3-chi paketidanmi? Sotka motor o'sha. Bu mashutkadan qilinmagan-da, to'g'rimi? Zavodskoy mana shunaqa, mana qay gruzovoy. Narxi nech pul? Nima deysiz? 13.5. 13.5 men aka, bozor narxi qilmadimi? Turishdi, 12, 11. Ha, tayinli hali yo'q-da. Narxi 13.5 ming. Har hamma har xil narxdir. Telefon nomeringiz 90 to'rli 154 154 40 40 00 154 40 00 mashinani bitta atrofini ko'rsataman. To'g'risini aytsam bir 6 ta yo 7 ta gazelda qolib ketdi shunda. Borsam yo'q deyshotdi. Nimagaligini bilmayman. Muomala qilamiz, to'g'risin turibman. Okay, nomeringizni olmayman, telefon nomeringizni ham bermayman. Mayli, prosta tak ma'lumot o'rnida mashinangizni narx-navosi bilan bunda bozor odamlarni, ya'ni musofirda yurgan yurtdoshlarimizni sal tanishtiraylik, yo ketsam. Ya, qo'yur. O'zi qo'yganman, deyshotdi. Tushunmayman, xolos. Mayli. Nima deymiz endi? Mashina ham yaxshi ekan degan, toza ekan, ichlari ham. Shu nomerlarni berdim. Davom etamiz. Xo'p, keyin gazelimizni bo'lmasam 2007-yil modeli bu. Yozilgan ekanda 2007-yil, buni motori shunda plita motor. Bu mashrutkadan qilinganmi yo o'zi zavod? Zavodskoy mashina gruzovoy-da bu. Necha metr orqasi? 4 metrli. Gaz baloni bo'lsa kerak. 450 tali 3-chi pakalini gaz baloni bor. Nimasi qoldi? Narxi qoldi endi menimcha aka. 9.850 ming berib yuboradi. Bozor narxi qilmadimi aka? Yo'q. 480 ming probeg. Probegi bor. 480 ming. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomeringiz? 97. Telefonlari 97lik. 748. 48 46. Ammo mashinani bitta atrofini bitta ko'rsatamiz, shu buni. Bo'ldi. To'g'risini aytsam, ichkarida mashinada 3 ta odam o'tiribdi, bir emas, ikki emas. Endi ularni mashinadan tushirish kerak, ichini olish uchun, bo'lmasam o'z ruxsat berganlarga rahmat. 5-6 ta odamni orqasini endi ko'rsatib qo'yib, 5-6 ta odamni yo'q degandan keyin odam salani shashdi ham qaytib qoldi o'zi. Ko'rdinglar? Keyingi gazelimiz 2010 ekan, yili 5 nima deyman o'zini? 520-ligi. 2010-yil, bu motor sotka milik. Sotka injektor motor, gidravlika. Biznes. Biznes. Bu zavodskoy mashinaqa? Gruzovoy. A mashutkadan yig'ilgan. Значит, пробеги yo'q. Пробеги yo'q, bormi yo'q? Пробег на табле, короче, написано 359. А на самом деле 220. Ага. Газ бор метан? Газ. Трет, пакалени газы бор. Нархи неч пул? Цена. 11 000 сорамы. 11 000?
O'zi narx berishdimi bu narsa? Narx berishdimi? Necha pulga bermadingiz? Vikup, vikup. Ha, faqat vikupga so'rashyapti. Siz faqat narishni. Vikupga bermaysiz. Tushunarli. Telefoningiz? 99. Telefonlari 99lik. 306 5049. 306 5049. Necha pul dedingiz narxini, uzr? 11 so'rayapman. Ha, 11 ni so'rayapsiz. Kelishtirib berasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Mashina hozir ichini atrofini ko'rsataman. Oho, menga zavod qilib beryaptilar mashinani. O'zi o'ris ko'rmagandi, to'g'risi kazel sotayotgan joyda. Bo'ldi aka, zo'r rahmat. Mana ko'rardi kammiz, gaz balonlari ham turibdi aytgandi. Xo'p, 20 minut bo'lib qoldi. Mana endi tikdi ko'rsanglarchi. Hop, keyingi gazelimiz 2012-yil ekan. Ha, bo'ldi, bo'ldi, aka. Ana xabarlar. Ha, o'shada nima bu? To'g'risi, ana gazel chaga o'xshirgan, kichkinagina orqasi. Lekin o'ra qildim, akalarni tushirdim bor. Mana ichlari, o, tepalari ko'jali. 2011 dedingizmi? 2011-yil motori 2012-yil biznes. Ana mashina qilinmagan. Yo'q. Zavodskoy gruzi. Ha, kraskalariga chiradmi? Motori bularda shunda sotka injektor, gidravlika. Gidravlika. Ha. Ani ham bor, yo'qoladi. Ha, buna bo'ldi hozir. Eko diskala. Eko diskaladi. O'zlari ichidan tushan, sizlar tushunasizmi? Endi gaz balonida bormi buni? 3 ta gaz balon var. 3 ta gaz balon var. Narxi necha pul ekan buni? Karonalar bilan 11.5 11500. Orqasi necha metr buni? 320 lik ekan, ha. 11500. Bozor narxi mana bo'lsa o'zi? Qachotdi? Tayinli yo'q-da. Yo'q, bermaganingiz bo'ldimi? 10500, 10400 ga berilmagan boshda. Shunda telefon nomeringiz? 658 90 li? Yo'q, yo'q, mana buni beraman. Ha, aytaveraman mana. Telefonlari 93 li 597 15 15. 15 15. 2 15 ha? Ha, bo'ldi. Men mashinaning bitta atrofini ko'rsataman. Aytaveraman, aka, ikkinchisi ham. 33 li. Necha deyim, ketaver, aytaver. U ham 590. 597 1515 33 li 597 1515 ekan. Balonlari o'rtacha holatda yoki de sal pastroqsi ham bo'ladi. Lekin yo'q, qarasangiz qanaqadir kichkinagina, xichamgina mashinaga ko'rinmoqda-da, 3 metr ekanmi yo'q lekin. Bo'ldi, boshdan ko'rsatdi, o'ka mana buni ko'rsatganlar, o'shani ko'rsatdi. Shuni ko'rsatib oldi, o'zi chaqiradigan bo'lsa yaxshi. Ha, bu gazelimizni de ham, bu ham pomoy 3 metrli ekan, kichkinasi ekan. Alloh shukr, mana ichlari. Ana gazel ichiga qo'limni tiqdim, hammasi ko'rinadi. 277 ming yurgan ekan bu. 2009 yil. Ha, bunisi, 2009 yil, bu ham 3 metrli. 320. Ha, 320 lik. Mana bu motori sotka. Sotka motor, buni ham gaz balonida bor ekan bunda ham. 3ta divatori. Aha, bor ekan, 4ta bo'lishi mumkin. 3-chi paketning gazi bor. Narxi necha pul ekan buni? 10 ming. Narxi 10 ming. So'ralish. So'ralish 10 ming, kelishtirib, xudo xolisa gaplashsanglar bo'ladi. Bunda karona ko'rmadim. Bunisida bor edi. O'zi bunga narx bo'lmadimi, berishmadimi mumkin? Yo'q, hali. 8800. 8800 ga berilgan kerak aka boshida. Buni telefon nomer hozirgimi yo? Yo'q, yo'q. Mana mo'man yozib qo'yganlar. Ha, mana telefonlari 97 li 422 75 73 telefonlari. Mana mashinani pashti hamoyog'ini bitta orqasi qoldi shekilli, orqasini ham ko'rsataman. Rahmat aka. 15. Nima? Barmi bozorda mashina ko'rdingizmi? Endi bu telefonlar. Ko'rib bitta shu. Xo'p. Xo'p, 5 metrli ekan-a. 520 lik 2016 yil. Probegi bormi? 52 ming yurgan, gaz baloni bor. 3-chi paketini 4 ta litrli sotka motor. Narxi necha pul? 16 ming.
Narxi 16000. Anaqasi yo'q, kraska kuzib butun. Bu radnoy shunaqa-da, to'g'rimi? Yo, 3 metrli, 5 metrli. Ha, marshrutga bo'lmagan lekin. Ha, 3 metrli, 5 metrli qilingan. Ha, shunda narxini 16000, bozor narximi mana bu aka? Na, o'zi 17 so'ralyapti-da, 16 qilib beryaptilar. Telefon nomerlari 97. 97lik 713 0538. Bo'ldi, aka, rahmat. Mashinani to'g'risini aytsam, ichida oyon cho'zib yotibdilar-da. Okay, endi hozir ularga kamerani ko'rsatsan, noqilay. O'shanga salonning ichini ko'rsataman. Yer emas. Oho. Tora qopdi bu. Ya gaz balonu 450 litrli emas ekan buni. 100 litrli menimcha bu. 200 litrli mi? 90 litrli mi? Mana shunday bo'lsa kerak. Так, hozir yil nechi buni? 13 aka. 2013-yil. Probegi bormi? Probegi qancha edi? 479. 479 ming yurgan. Gaz bor. Gazi bor. 3-chi pakalini 450 litrli mindi. 3-chi pakalini 450 litrli. Sotka motor. Sotka motor. Sotka injektor. Sotka injektorli gidravlikasi bormi shundaymi? Gidravlikasi bor. Ha, nechi metr orqasi? 520. Orqasi 520 mana bunaqalikda. Bartovoy deydimi? Ha. 520. Gazini etdik, hammasini etdik. Narxi nechmi shunda buni? Narxi 13.5 aka. Narxi 13500. Bozor narxi manimi? Yo'q, hali qilmadim. Hali qilmadim. O'zingizlarniki bu yotirishni. O'zingizlarniki 13500. Telefon nomeringiz? 97lik. Telefonlari 97lik. 433 0205. 0205. Bo'ldi, aka, rahmat. Mashinani endi atrofini bitta ko'rsatib o'ramiz. Orqasi Bartovoy deganlar mana bunaqa endi tentli emas ekan. Mana gazelni ham hali ko'rsatmadim. O, mana orqalar. Mana nomerlari ham. Po-moyim, yaqinda asfijit tiqib chiqilgan mashina. Motor, hadoy, hammasi zo'r aka, xudo xolos. Yangi qo'yilgan, korobka, marobka. Ha, yo'q. Korobka, motor, hammasi mana yonchilarningi. Mana ham oldini ko'rsatmadim. Hozir ko'rsatib o'ramiz siz shu. Elektroaborudina hammasi yangi qo'yilgan. Elektroaborudina yangi hammasi. Garchi umuman ishi yo'q ekanda, to'g'rimi aka? Tayyor. Bu o'zi zavodsku shunaqa bo'lgan-a, yo'q, marshrutkadan yig'ilgan. Ha, yaxshi so'radim shuni ham. Bo'ldi, aka, rahmat. Bozoringizni bersin. Bu mashinani ham ko'rsatib, bu ham sotka motor. Bunisi lekin 16-yil marshrutkadan yig'ilmagani. Keyin mana shu yerda uni egasi yo'q. Bu yerda Mercedes bor. Mercedesga alohida to'xtalmasak bo'lmaydi, menimcha. Endi unga alohida bir boshqa video qilamiz. Так, 5-25 atrofida. 1, 2, 3, 4 ta qopda, shu 4 tani so'raymiz. Xo'p, ishsa olamiz, bo'lmasam tugatib yuborarkanmizda. Xolasiz. Так, bu gazelimizni mashina nomeri bilan telefon nomeri ko'rsata olmaymi? Gazel fermer. Gazel fermer deyilgan. Dubl kabina. Dubl kabinaligi, mana bunaqa ikkitaligi. İçi hem katta bular ki o'zi? Zor bular ki. Ko'rsata olmayman aslında. Odam o'tirdilar, qo'yaverin. Assalomu. Ichlarini qaranglar. To'g'risini aytsam, okay, yo'q deyotdilar, men mashinalar chiroyli bo'lganiga ana qildim. Ko'rsatinglar deb. Ichi lyuklargacha bor ekan mana. Kasir. Ham bozorni ko'rmadim-da bunaqa mashina. Yil nechi ekan okay buni? 13. 2013-yil. 275 ming yurgan. 275 ming yurgan. Sotka motormi? Sotka injektor. Sotka injektor, gazi bor? Bir qo'l mashina, gazi bor. Bir qo'l mashina ekan, gazi bor ekan. Nechi bilgan narx okay? 13 ming so'raymiz, kelishadigan joy bor. Birinchi bozormi o'zi bu bozor? Yo'q, chiqmi? Ikkinchisimi? Bozor narxi qimadimi o'zi? 11 ming. 11 ming qilishdi, 13 ming so'rayaptilar. Bo'ldi, aytgandek telefon nomerini ololmaymiz. Qiziq bo'lsa, Sergeyda turibdi, kelasizlar endi. To'g'ri aytyaptilar lekin. Mashina sotilib ketib qolsa, keyin telefon qilib xit qilishi mumkin. Ariyoda ikkita gazel bor edi. Okay, qo'yamizmi yetib ketsam? O'tgan safar qo'yding, hech kim telefon qilmadi deydi. Hech kim telefon qilmadi. Mana okay, nomerlarini olamiz. Hozirgi fermer dedingiz-a buni? Gazel fermer dedingizmi? Dubl kabinali. Nechi nomer okay? 90'lı 88 07 07 03 07 03 88 07 03 gazel 13000 dediniz narxini. Bo'ldi, aka, rahmat, bozoringizni bersin. Men telefonim. Xo'p, keyingi gazelimizni nechinchi yil aka bu? 2010. 2010.
13. 2013 yıl probegi? 270. 270 bin yurgen, gazı var. Sotke batır. 3. paketinde gazı varken bu biz ana qilingan mı yo marshrutkada yig'ilganmi yo o'shuna qolsin. Marshrutkada qilingan de va keyin nimasi qoldi narxi nechmi? 13 ming so'raladi. Narxi 13 ming. Bozor narxi bo'ldimi mana bu? 11 yarim. Ha 11 yarimga berilmagan ha. Shuna telefon nomeringiz? 99 li. Telefonlari 99 li? 303 303 33-55 303 ha 33-55 nomerlar chiroyli ekan 99 lik. Mana ichi. Ha, hozir YouTube ga musiqa to'g'ri kelmaydi. O'zini qonun qoidalari bor. Avtorski so'raydi. Hozir men o'sha hozirgi musiqa ashlayotgan odamdan bor ruxsat olib kelishim kerak edi YouTube ga qo'yish uchun. Qonun qoidalari qanday ma'noda? Tak, mashina hamma yoqni ko'rsatdi, menimcha yangi qilib chiqilgan ekan o'zi mashina. Qanaqadir tayyorlangan svejiga o'xshayapti ko'rinishda. Shu sotka motori F nomerini olmaymiz. Xo'p, keyin yozaylimizmi? Assalomu alaykum. Oke, yil nechi ekan buni? 12. 2012 yil. Probegi yo'q bo'lsa kerak. Probegi yo'q, to'g'rimi? Gazi bor. Gazi bor. Anaqa sotkami yo injektori? Sotki injektori. Narxi nechmi buni? Orqasi mana bunaqa. Bu pastroq. Nima deydi oke buni? Bilmaysiz. 6 metrmi? 660 ekan buni uzunligi. Shu boshqa bunaqa gazelni ham ko'rmadim. Uzun ekan. Razetkasi bor. Shu narsani razetkasi bor. Gaz baloni bor. Gaz baloni ikkita. Nimalik bu 80 100 talikmi? 130 talikdan ikkita bor. Razetkasi bor. Razetkani alohida sotmaysizmi o'g'ri? Chani bir og'ayni qiziqib yuribdi shu narsaga. Uni faqat danaqada qo'yar ekan Namangandan, Farg'onadan. Razetkalari bilan nimasi sotka motorini etdik, gazini etdik. 6 metrli uzunligi 660. Ha, 660 ligi. Bo'yini tepasi nechi shunda? 140 olingan. 140. Ha. Nimagadir mo'ljallangan ekan-da bu. Temirlarga, profnastillarga shunday mo'ljallangan. Ha, uzr, uzr. 2.5 tonna ortsa ham bo'ladi. Ha, tepasiga? Ha, 2 tonna 2.5 tonnagacha ortsa bo'ladi. 2.5 tonnagacha ortsa bo'ladi. O'rizorga chiqsa to'shni ish bor ekan, nima mashinada? Yilini etdi, narxi nechmi, aka? 13 dommiz, aka, kelishtirib beramiz. 13, 13 ming so'ralyapti. Bozor o'zi narx bo'lmadi, kim bu narsani ichmadi? Qilishdi, qilishyapti. Har xili. Tushunarli. Telefon nomeringiz? 91 li. Telefonlari 91 li. 770. 770. 75 75. 75 75. 91 li 770 75 75. Bo'ldi, aka, rahmat. Mashinaning oldi tarafini bitta ko'rsatdim, ichini ko'rsatdim, lekin oldi. Bular shunda mashhurga bo'lmagan, aka? Yo'q. Zavodskoyda, to'g'rimi? 3 metrdan qilingan. Ha, 3 metrli bo'lgan, yo'q, keyin to'g'ri mana. Uzun limuzin. Chotka, aka, bozoringizni bersin, rahmat, aka. Xo'p, shu bilan bo'lmadi. Oxirgisi bitta bor ekan-da. Bormadim shu okani yoniga bor. Keyin boring. Bo'ldim. Xullas, menga to'g'risini aytsam, telefon kelib yotibdi-da. Boytamir bosib, qizilni bosib qo'yganman. Qilichi nima gap? Tinchlikmikan? Nima gap? Nima so'z? Prosta videoni uzmay deyotdim-da. Videoni bitta to'xtatsangiz, uzilsa, keyin qaytib, qarach, montaj qilish to'g'ri keladi. A, uzmasangiz, premium kanalga yuklasa bo'ladi-da. O'shaning uchun uzmayapman. Xo'p, nima demoqchi edim? E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. O'tkazayotgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Gazellarni pashtit hammasini olib chiqdim videoga. Yana shunaqa temalar qiziq bo'lsa, xudo xolisa video qilishga harakat qilaman. Kimo 10 nariyoda Isuzu'lar bor, Fura'lar bor. Shularni ham bir videosini qilaymi-ki, nima deysizlar, shu kerak bo'lib qolarmikan kimgadir? Qiziq bo'lib qolarmikan shu tema ham? Xo'p, e'tibor uchun aytganimdek rahmat. Bu xo'p, rahmat kattakon. Esa biz kelyapti-da, o'sha bilan ko'tarmaganim uchun telefon.